garodokki shundoq ro'parasida joylashgan gilam saroy to'yxonani shundoq orqasidagi mahallada yangi hovlimiz sotilyapti karobka hovli hovlimiz to'rt sotix ko'rayotganinglardek binoyimiz bo'lsa to'rt yuz ellik kvadrat podval birinchi va ikkinchi qavatlarimiz hovlimizni oldi tarafidan входной eshik tashlab ketilgan va buyoq tarafimizda bo'lsa kiraverish darvozamiz tashab ketilgan buyerda keyin bemalol Krişige, korsatıp, bu yoqda yetarli joylar bor mashina kirishiga yozgi oshxona qilish uchun yoki bu yoq tarafda yozgi oshxona qilish uchun bemalol joylari bor hozir endi man sizlarga bitta planirovkani ko'rsatib tanishtirib o'taman kiraverishimiz mana shunaqa bitta prixoshka qilingan va chap qo'limizda bitta katta hol tashlab ketilgan bu mana mana shu prixojz mana shu yerdan to'silsa bu yoqda bitta katta holimiz joylashgan keyin kirganimizda o'ng qo'limizda bitta katta zal joylashgan zalimizni ham bemalol ikkita zonaga bo'lib yuborsa bo'ladi bitta stol stul mana aa shu burchagga kichkina диванный zona qilib yuborsa bo'ladi keyin bu yoqda oshxonamiz joylashgan oshxonamizni oynalari orqa hovliga qaragan endi bu holimiz karobka bo'lgani bilan mana mana shu oshxonamizni bemalol oldi tarafga ko'chirib yuborsanlar bo'ladi endi per, periplanirovka qilib yuborsa bo'ladi bu tarafimizni oshxona qilib turib bu yoqni повсеvni o'tiradigan holl qilibors bo'ladi ikkinchi qavatga chiq podvalga tushurishimiz, bu yoqda общий санузел joylashgan va birinchi qavatimiz uchun спальный ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan chap qo'limizda spalnamizni shundoq tepasi joylashgan birinchi qavatimizdagi sпalnani shundoq tepasi keyin bu yoqda bitta katta hol joylashgan yana bitta agar misol uchun kimgadir yana bitta xona kerak bo'lsa mana shu yerdanshundoq to'sib yuborsa bo'ladi bu xonani to'sib yuborib mana shu yonidan bitta xona qilib yuborsa bo'ladi chunki oynasi bor keyin bu ikkinchi qavatimizni hovlimizni ko'rinishi keyingi xonamiz bo'lsa bu zalimizni shundoq tepasi bo'lyapti bu yoqda ham o'zini ichida санузел qilib ketishga mo'ljallangan bu yerda va ikkinchi qavatimizdagi uchinchi xonamiz ikkinchi qavatimizda bitta hol va uchta xona bo'ldi holimizni ham xona qilib yuborsa bo'ladi misol uchun ideyalar ko'p mana shu tarafdan yopib katta xona o'zini garderobniysi bilan ham qilibyuorsa bo'ladi bu obyekt sotilyapti biza reklama qilib berdik reklama asosida joyi egalaridan mana shu yerda telefon nomerlarni yozib qo'yamiz telefon qilib bemalol to'liq ma'lumot olvsizlar